نمق سه رزرف بومیدا. Assalomu alaykum qizlar, sizlar bilan Xonzoda Akbarova. O'tgan safar Instagramda qanim haqida aytib berganimda juda ham ko'plar so'radilar, razrif bo'ldingizmi, yo'qmi deb. Va qizlarim yetgandan keyin ham birinchimda ham, ikkinchimda ham umuman razrif bo'lmagan, trenchini tushmagan. Xullas, iliq, chiqinaqa razriflar istib qanim haqida gapirganimda qizlarim men savollar bilan ko'mib tashlashdi, qanaq qilib Xonzoda deb. Xonzoda men ham yaqin tug'aman, iltimos bo'lishing deb birinchi tug'moqchi bo'lganlar yozdi. Va keyinchalik ikkinchi, uchinchimi Xonzoda men ham tug'ganimda menda ham razrif keyin safar bo'lmasligi uchun nima qilishim kerak? Iltimos bo'lishing degandan keyin mana shu videoni sizlar uchun olaman qizlar. Mana kecha roddomdan chiqdi, mana gulimni ham ponimga qo'yib oldim qizlar. Kichkintoyim mana mamda yotibdi. Qizalog'im, mana Mursalina qo'ydik. Bu videoda hammasini aytib beraman, именно sizlar men qilgan xatolarni qilmasliginglar uchun. Давайте sizlar tushunishlar uchun bu video qanaqa tarzda o'tadi. Birinchidan, men qilgan xatolarimni sizlar bilan bo'lishaman. Ikkinchisi, eng muhim tug'ruq paytida va kuchanish paytida bu to'g'ri nafas olish qizlar. Shu haqida ham aytib beraman. Uchinchisi, nima qilsa razrif bo'lmaydi. Shu haqida ham bo'lishaman. Va to'rtinchisi, qanaqa pozada tug'ish kerak, qanaq kuchanish kerak va qanaq qilib yotish kerakki bolangiz osonlikcha qiynalmasdan tug'ilishi uchun va siz kuchanayotganda effektiv kuchanib bolani tezroq chiqarish uchun pozani sizlarga ko'rsataman. Chunki qancha ko'p qizlar shu videoni ko'rsa, shuncha ko'p qizlar tug'ish ya qo'rqinchlik emasligini bilsa, men xursand bo'laman. Chunki afsuski bizda maktabda ham onalarimiz ham hech kim o'rgatmaydi qanaqa tug'ish kerakligini. Hamma qo'rqitadi tug'ish juda ham qiyin, og'riqli deb. Lekin qanaqa tug'ish kerakligini, qanaqa tug'sa razrif bo'lmaydi, qanaqa nafas olish kerakligini hech kim afsuski o'rgatmayotgan. Bilasizlar, men faqatgina rus tili bilganim uchun, juda ham ko'p videolar ko'rib, tayyor bo'lib borganim uchun ikki safarda ham umuman razrif bo'lmagan va tuqqanimdan keyin juda ham o'zimni yaxshi his qilib, hamma ishlarim bemalol qilib yurganman. Lekin men bolnitsada juda ham ko'p qizlarni ko'rdim. Именно razrif bo'lgan, treshnalar tushgan, qatlarini dur tiktirgan qizlar bor va ularni ko'rib juda ham achindim. Chunki afsuski ularga hech kim o'rgatmagan. O'shanchu qancha ko'p qizlar bilsa, shuncha xursand bo'laman deb shu videoni olishga qaror qildim. O'shanga agar siz dugoningiz, singlingiz, qizingiz kim bo'lsa ham yaqinni tug'ish kerak bo'lsa, iltimos shu videoni tashlab qo'ying. Bu men uchun emas, prosta qancha qiz ko'p bilsa, qo'rqmasdan roddomga borib, nima qilishni bilib, qanaqa harflarni aytib tug'ish kerakligini bilib, tayyor bo'lib qo'rqmasdan boramiz. Xullas, shu jarayon effektiv bo'lish uchun hamma o'zim opitim bilan bo'lishaman. Qisqa-qisqa mening xatolarim haqida gapiraman. Tak, birinchisi, yaxshi tug'ish uchun novo choy menga ichishgin deyishgan va men qizlar целый termos choy olganman va novo olganman va где-то 4-dan 5-ta stakan novo choy ichganman. Da, balkim bitta stakan ichganim bunaqa bo'lmasdi, lekin 5-ta stakan novo choy ichurganman. Tezroq matkam ochilsin deb. Chunki matka shakar yaxshi ko'rar ekan va novo choy qancha ko'p ichsam shuncha tez ochiladi deb o'ylagan ekanman, lekin bu xato ekan qizlar. Matka issiq choyga ochiladi, rostdan ham yaxshi va shirinlikka. Lekin buncha ko'p ichmanglar iltimos. Juda ko'p novo evitib ichganman-da, tezroq ochilsin, tezroq shirinlik ichsin shu matkam, tezroq shu bolam tug'ib oli deb. Xullas, shu tarzda 5 ta stakanni ichganman. Juda ham konsentririmni juda ham shirin qilib novo choy deb va keyin tug'ib olganman. Tug'qunimcha ishna bo'lmagan, lekin tug'ib olgandan keyin qizlar onamni qo'rg'on tepasini ko'rganman. Chunki mani ichim prosta tapataq qotib qolgan, prosta tosh bo'lib qolgan qizlar. O'shaning uchun iltimos, novo choy 1 stakan ichasizlarmi? Bo'ldi, 1 stakandan ko'p ichmanglar iltimos, novo choy ichsanglar ham, atak novo choy umuman ichmasanglar ham bo'ladi, chunki ikkinchimda umuman novo choy ichmaganman. Xulosa, novo choy ichsanglar ham 1 stakandan ko'p ichmanglar, chunki tug'ib olganlardan keyin rostdan juda ham qiynalasiz, chunki men 1 hafta ichim qotgan va gemorroylarim chiqib ketgan, ichim qotgandan qizlar. O'shaning uchun sizlar novo choy ichmanglar. Ikkinchisi qizlar, bu nafasga tegishlik. Biz og'riq payti doim bo'lib qolamiz-da. Shunaqa bo'lish kerak emas. Nafas oldinglarmi yana? Og'riqlar keldi, dard payti mana og'riqlar keldi. Bo'lib napряжённый bo'lmanglar, iltimos o'zingizni naborot raslabitsa qilishga harakat qilinglar. Nafas oldinglarmi? Obязательно o'shani qilib chuqur chiqarib olinglar. Xullas, ikkinchisi nafasni ushlab qolmaslik. Uchinchi xato, og'riq payti yurib modullar qilib yurish o'zini chalg'itish uchun. Og'riq keldimi dard payti, o'shanda o'ziga qulay pozani qilib olingda. Menga qanaq poz yordam bergan? Podokonnik qo'llarimni shunaqa qo'yib olganman-da va shunaqa qilib qo'yib nafas to'g'ri olganman. Yokida yonimda jiyanim bordi, Ziyodaxon. Ziyodaxonni quchoqlab, o'sha og'riq qo'yib yuborguncha nafas to'g'ri olganman. Bitta joyda qotib, to'g'ri nafas olinglar. Og'riq kam payti o'zidan chalg'itaman deb og'riq bilan yurib o'tirmanglar. Bo'ldi, umumiy xatolarim tugatdim qizlar. Yana qanaqadir xatolar sizlar bilsanglar, obязательно kommentariyada yozinglar, boshqa qizlar ham o'qiydi.
Endi sizlarga to'g'ri nafas olishni o'rgataman qizlar. Emina, bu shaxsiy tajribam. Men vrach emasman, ginekolog emasman. Menga qanaqa nafas to'g'ri kelgan va qanaqa nafas meni og'rig'imni yumshatgan, o'sha nafas haqida sizlar bilan bo'lishaman. Og'riq keldi. Bilasizlar, boshda har 15 minutda keladi, keyin har 10 minutda, har 7 minutda, har 5 minutda shuna qilib qisqarib boradi. Xullas, birinchi urush sekin boshlanayotgan paytda og'riq, birinchi xil nafasim, ya'ni og'riq ja kuchli bo'lmaganda nafas olamiz. I dumaloq qilib uzun qilib chiqaramiz. Qulay turib olamiz. Обязательно подоконник bo'ladimi? Eringizga osilasizmi yoki jiyaningizgami, kim yoningizda bo'lsa? Обязательно nafas olgandan keyin chuqur qilib chiqaring. Endi esa boshda shunaqa nafas oldim har 3 minutgacha. Keyin har 3 minutda boshlangandan keyin уже ozgina og'rig'i ham kuchaydi. O'shandan keyin xuddi shunaqa nafas oldim. Bitta joyga turib oldim, udobniy pozam qilib oldim-da. Men qatga turib transam menga qulayroq bo'ldi va shunaqa nafas oldim. I уже ozgina jostkiroq bo'ldi, chunki bilmay уже og'rig'im jostkiroq bo'ldi, mana masalan, mana eshitinglar. I уже ko'rsa labim ham formasi o'zgaryapti. Biram qattiqroq chiqara olmayman hozir mana. Biram sezishlar kerak, shu qorinlarga shu nafasni beryapsizlar va qorinlarda og'riq azmi kamayibdi. Xullas, men sizlarga ko'zimni yumib ko'rsataman. Endi shu holatda qanaqa nafas olgan bo'lsam, shu holatda ham ko'zimni yumib, duolarimni, niyatlarimni o'qib, onajonim aytdilar, tug'ruq payti, dard kelayotgan payti obязательно hamma niyatlarni aytib olgin. Allohim har birini inshaalloh amalga oshiradi degan. O'shaning uchun dard payti ham to'g'ri nafas olib, niyatlaringiz so'rab oling. Bu ham juda ham zo'r chag'itar ekan. Xulosa, to'g'ri nafas olish boshda azim yumshoqroq nafas olasiz. Uzr og'riq kuchaygandan keyin, minutni kamaygandan keyin qilib reski nafas olamiz va iloji bo'lsa bolnitsaga balzam lavizga olib. Vazelin bo'ladimi, azgina balzam bo'ladimi, bepanten bo'ladimi bolangizga olgan. O'shani azgina surib olsangiz, nafas olganimizda labimiz qurib ketishni boshlaydi, og'zimiz qurib ketishni boshlaydi. Shunaqa bo'lmasligi uchun obязательно bo'tingizni namlantirib oling balzam bilan. Endi esa nima qilsa razrif bo'lmaydi. Uchinchisiga keldik. Hozir bitta lifehack aytaman qizlar. Buni birinchimda ham, ikkinchimda ham qilganman, lekin vrachlarga aytsam, "Menga uni qilmagin" deyshgan. Prost so'rab ko'rganman de, ради интерес. Lekin baram qilganman. Birinchi safarda ham, ikkinchi safarda ham o'zimga vazelin sumkamga solganman va уже tug'ruq payti, ya'ni уже dard bilan yurayotgan paytingiz bolnitsani o'zida hojatxonaga kiringda, vazelinni olib, atrofini yog'lab yuboring va ko'proq olib, chigam tiqib, azgina yurg'izib yuboring. Yaxshi yog'langan yo'llardan bola osonroq o'tadi, to'g'rimi? Birinchimda ham, ikkinchimda ham shuna qilganim sababli, alhamdulillah bolam yaxshi chiqdi va o'zim ham razriflarsiz, beshinalarsiz tug'dim, qizlar. Shuning uchun obязательно bu lifehackni eslab qolinglar va roddom sumkalarga vazelin solinglar. Lekin aytib qo'yaman, men vrach emasman, men o'zim tajribam bilan bo'lishyapman va mas'uliyat faqatgina o'zlaringizda, qizlar. Infeksiya tushirib qo'ymanglar. Yaxshilab quyilgan spirt bilan artib yuvib keyin suringlar. Kir qo'llar bilan o'tinglarga umuman tegmanglar. Va mana endi oxirgisiga keldik. Qanaqa pozada tug'ish kerak? Va keyin punkt sizlarga aytishdan oldin, sizda masalan farzand bor yoki siz birinchi marta tug'yapsizmi? Obязательно bizda nima bo'ladi? Afsuski, tug'ruqdan keyin qornimiz qop ketadi. Bujmayib, xunuq bo'lib qoladi, jileyga o'xshab. To'g'rimi? Hammada shunaqa bo'lgan, menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Birinchimda ham, ikkinchimda ham qizlar qornimi bolnitsada birinchi bog'lab olardim, keyin bolnitsadan chiqqandan keyin ozdiradigan korset taqib olardim. Va mana uje uyga bugundan chiqib qizlar, bugundan boshlab uje korsetni ham taqib olaman. Qornim qop ketmasligi uchun va qornimni qirg'izib olishim uchun. Shunga siz qiz bola bo'lasizmi yoki tug'ruqdan keyin qorningiz qop ketadimi yoki kesarivdan keyin qorningiz qop ketadimi? Osilgan qorningiz bo'ladimi? Boksalaringiz bo'ladimi? Belingizda yog'laringiz bo'ladimi? Yoki belingizning formasi yo'q bo'ladimi? Belingizning ingichka formasi yo'q bo'ladi-ku. Agar shunaqa bo'lsa, shu har bir aytganimdan qanaqadir muammoingiz bo'lsa, yoki da kotingiz sizni bezovta qilayotgan bo'lsa, semiz oyoqlaringiz sizni bezovta qilayotgan bo'lsa, to sizga korset va ozdiradigan lasina tavsiya qilaman. Buni shaxsan o'zim sotaman va уже mendan 2156 ta klient xarid qilgan shu korsetlarni qizlar. Mana o'zingizlar shu yerga qo'yaman. Va agar siz ham hozir homilador bo'lasizmi yoki urush tug'ib olgan bo'lasizmi shu videoni ko'ryapsizmi? Voy, aynan menga kerak ekan bu narsa deb hozir o'ylab, korset haqida ma'lumotlar olmoqchi bo'lsangiz, to hoziroq mana shu nomerga iltimos telefon qilmanglar, chunki bolam uyda bo'ladi, uni uyg'otib yuborishlar mumkin. A, Telegramga yozinglar, shu
номерини Telegram бор. Telegramga yozsanglar, сразу sizlarga hamma korset haqida ma'lumotlarni tashlab beraman. Korset kanalim bor, u yerda hamma o'dzivlar, korsetlar chiqqani haqida, korsetlar yetib borgani haqida hamma o'dzivlarni joylab boraman. Chunki ko'p mashinaklar internetda bor, afsuski pulini olib, qanaqa tovar jo'natmay qo'yishadi. Shunaqa men klientlarimda shunaqa hissiyot bo'lmasligi uchun juda ko'p o'dzivlarni har kuni istoriyaga, kanallarga joylab boraman. O'shanga sizga ham belaringizni qirg'iz beradigan, qorlaringizni qirg'iz beradigan korset kerak bo'lsa, to hoziroq mana shu nomerga yozinglar yoki shu videoning tagida Telegram lichkamni qoldiraman. Kommentariyaga kirib, o'shanga bossanglar, sizlarni mana lichkamga o'tasizlar qizlar. Hoziroq mana Telegramga korset ma'lumot degan so'zni yozsanglar, sizlar sizlarga korset haqida hamma ma'lumotlarni tashlab beraman. Qaytgancha dastavka Toshkent bo'ylab va viloyatlar bo'ylab mutlaqo bepul qizlar. Zakaz qilgan kuningizda sizlarga yetkazib beramiz. Agar Toshkentda bo'lsanglar, agar viloyatda bo'lsanglar, pochta orqali qilib yuboramiz va 1-2 kunda sizlarga yetib boradi. Xullas, hoziroq shu Telegramga yozinglar va sizlarga sizlarni hamma ma'lumotlarni tashlab beramiz. E'tibor uchun rahmat. Xullas, 4-chi punkt qizlar, qanaqa pozada tug'ish kerak? Qanaqa tug'sak bolamiz tezroq chiqadi va bizlar razrivsiz tug'amiz? Birinchi o'chirib sizlarga maslahatim qizlar, obязательно врач nima desa eshitinglar. Ko'p qizlarimiz tug'ruq payt asabiy bo'lishadi, baqirishadi. Umuman iltimos baqirmanglar aytgancha birinchi xatolardan biriga aytishim kerak edi qizlar. Baqirish faqatgina o'zidan kuchidan yo'qotib tashlaysizlar. A, u idi baqirmanglar umuman. Tushunaman, og'riydi, lekin siz nabir baqirsangiz, sizning kuchingiz kamayadi va og'rig'ingiz kamaymaydi qizlar. O'shanga to'g'ri nafas olsangizlar, kuchingiz ketib qolmaydi va og'rig'ingiz tezroq qo'yib yuboradi. Darsh bilasizlar, bitta prikol aytaman. Turmush o'rtog'im qizlar, men tug'ruq paytim roddomga olib borganlarda va aytganlar menga, "Xonzoda, bugun tug'masangiz kerak, umuman tug'adiganga o'xshamayapsiz" deganlarda, chunki men spokoyni bo'lganman, men og'riq payt nafas olardim va umuman yig'lamasdim, isterika ham qilmasdim. Xullas, roddomga meni olib bordilar, keyin esa men yonimda bitta qiz rosa yig'lab, "Oy, u, i, u" deb xullas baqirib yotibdilar-da. Keyin aytganlar, "Mana shu qiz tug'adiganga o'xshayapti, Xonzoda, sen tug'maysan" deb turmush o'rtog'i menga aytganlar. O'shanda xafa bo'lgandim, bilasizlarmi, anu, как будто men hech nima og'riq his qilmayotgandek, shu og'riqni his qilaman, просто спокойно bo'laman deb. Keyin уже прикол в том, что qizlar, o'sha og'riq bilan yig'lab kelgan qizni dardi qochib ketgan, a men esa уже tug' bo'lib, yengilgina bo'lib yurganman, razvirlarsiz maza qilib. O'shanga tug'ruq kelyapti, dard kelyapti deb isterika qilish shart emas. O'zingizlarga ziyon qilib qo'yasizlar. Qizlar, va kuchingizni yo'qotib qo'yasizlar. Kuchingizni to'g'ri kuchanishga, to'g'ri pozada tug'ishga ayab qo'yinglar, chunki o'shanda rostdan ham juda ham ko'p kuch kerak bo'ladi. Xullas, to'g'ri poza qanaqa bo'ladi? Men o'zim shaxsan ko'rsatganman, o'shaning uchun bitta rus qiz ko'rsatgan, o'sha misolida mana sizlarga hozir qo'yib beraman va obязательно o'zim tarjima qilib, ozvuchka qilib beraman. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Itak, siz kushetkada bo'lasizmi, yoki spetsialni tug'adigan joyda bo'lasizmi, farqi yo'q, xuddi shu tarzda tug'amiz. Boshingizda g'alizni ko'kariga tinuv chiqarasiz, oyog'ingizni o'zingizga tortasiz, ushlab olasiz va chetlarga ochasiz va obязательно tug'otganingizda I harfi yoki S harfini etib tug'asiz. A deb baqirsangiz, umuman qorningizga nagruzka bermaysiz. Ya'ni biz qornimizni itarishimiz kerak bola bilan. A biz I yoki S harfini etib uchansak, biz bolamizni chiqarishga harakat qilayotgan bo'lamiz. Shu harflarni eslab qolinglar. Etak yana qaytaramiz. Birinchisi boshimizga obязательно shu ko'krak tarafimizga ko'taramiz. Ikkinchisi oyoqlarimizni o'zimizga tortamiz va chetlarga ochamiz. Mana videoda ko'rganlarda. Uchinchisi obязательно nafas chuqur olamiz va I yoki S harfini etib s yoki I deb kuchanib, kuchanganingizni 5 sekund, 10 sekund ushlashga harakat qiling. Ya'ni I deb qo'yib yormang, a I deb shu 5 sekund, 10 sekund ushlashga harakat qiling. Sizga akusher bol to'xtat, kuchanmagin demaguncha. Obязательно врач nima desa, o'shani qilinglar. U ko'rib turadi hamma narsani va sizlarga kuchan yoki to'xtat desa, o'shani eshitib, kuchanuvdi ham ushlab beringlar. Xullas, bu video sizlarga juda ham foydali bo'ldi degan umiddaman qizlar, chunki rostdan ham ad dushi nima bilsam, nima tajribam bo'lgan bo'lsa, sizlar bilan bo'lishgim keldi, chunki rostdan ham juda ham ko'p Instagramda direktimda qizlar rosa bo'lishdi va menda razrif bo'lgan va Xonzoda men bilmagan ekanman shunaqa qilsa bo'ladi, voqliroq qatday deb rosa menga o'zlarini yaxshi emas to'riqlarini yozishganda, o'shandan keyin men rostdan ham dilim og'ridi. Qancha qizlar imini shu bilimdan bilmagan sababli xususki noto'g'ri tug'ishyapti va o'ziga keyinchalik og'riq keltiradigan narsalarni zarabotis qilishyapti. O'shanga shu video sizlarga maksimal darajada foydali bo'lsin deb hamma bilimlarimni shu videoga soldim qizlar. Obязательно kommentariyda yozinglar, sizlarga foydali bo'ldimi, nimani bilardinglar, nimani yo'q. Obязательно har bir kommentariyni o'qiyman va mani yuragim quvniydi agar sizlarga qaysa bitta narsa yengilik bo'lib, o'sha narsani obязательно tuqqanimda qilaman deb qo'ysanglar qizlar. Kommentariya yozinglar. Men sizlarga rostdan ham butun energiyam berdim. Bu
butun bilimlarimni berdim va hech kim sizlar bilan bo'lishmaydigan narsalarni bo'lishdim qizlar. Chunki men ham o'ylagandim, shu narsani men bilaman, hech kimga aytmayman, o'zim mazza qilib tug'aman osongina deb. Lekin bu narsani o'zimda ushlab turish, men o'ylaymanki bu gunoh, chunki qancha ko'p qizlar bilsa, shuncha ko'p qizlar oson tug'adi. Va o'sha tug'otganlarni meni eslab qo'ysanglar, duo qilib qo'ysanglar xursand bo'laman qizlar. Xullas, shu video sizlarga yoqdigan bo'lsa, qizlar iltimos kommentariy yozinglar va obязательно tug'ib olganlardan keyin ham yozinglar qizlar, iltimos kutaman. Xonzoda shu usulda qilib ko'rdim, rostdan ham yordam berar ekan yoki Xonzoda yordam bermadi shuni deb yozsanglar, juda xursand bo'laman. Obязательно обратная связь bilan shu videoni tagida qoldiringlar yoki direktimga yoki Telegramga yozinglar qizlar. O'qishga xursand bo'laman. Xullas, butun kuchim, energiyam sizlarga berdim qizlar. Inshaalloh eson-omon tug'ib olinglar qizlar. Dard oson emas, tug'ish oson emas, juda ham og'riydi. Lekin azgina shu punktlarni qilsanglar, ancha yengil o'tadi qizlarim. Razrivsiz tug'sa bo'ladi. Vrachda aytinglar, to'g'ri pozda tug'inglar va to'g'ri nafas olinglar. Sizni yaxshi ko'raman. Har birlaringizga omad tilayman. Eson-omon, sog'lom farzandingizni dunyoga keltirib olinglar va razrivlarsiz, og'riqlarsiz, treshinlarsiz, tikluvlarsiz yuringlar. Sizni yaxshi ko'raman va kim yaqin tug'moqchi bo'lsa, sizni qarindoshingizlarmi, dugonalaringizmi, bizatin shu qizga tashab qo'yinglar shu videoni. Ozdiradigan qarshi tug'ib olganlardan keyin mandan olinglar qizlar. Zakaz qilgan kuningizda sizga razvid qilib beramiz. Xayr. Hammalarga omad.